Qadrli teletomoshabinlar, ajoyib musiqadan so'ng bizning mehmonlar tarkibimiz o'zgardi va endi suhbatimizni ko'ngilochar dasturimizga muvofiq tarzda musiqalar bilan davom ettiramiz, to'g'rimi? Albatta, bugun fayzli kun, musiqiy dam olish dasturi. Keling, bugun tomoshabinlarimizni, albatta, bugun mana shu chiroyli qo'shiqlar bilan jonli ijroda, jonli ijro baribir boshqacha, yaxshi qo'shiq, jonli qo'shiq insonni jon ozig'i deydiku. Bugun studiyamizga, albatta, mana shu Anvar Choriyev, yosh, iste'dodli, mana shu endigina mana shu san'atga kirib, o'zini chiroyli ijrolari bilan xalqqa ko'rinib kelayotgan ajoyib yigitimiz tashrif buyurgan. Assalomu alaykum! Va sozandalarimiz Farruxjon, Asqarjon, xush kelibsizlar. Avvalambor, assalomu alaykum, Qashqadaryo telekanalini "Fayzli kun" ko'rsatuvini ashaddiy muxlislari. Asta salom degani nozi adosidir bu. Qoyil maqom degani ikki shalosidir bu. Qoyil maqom degani ikki shalosidir bu. Gul belgining o'chog'i, tolonayning firaqi, yuragimning yong'ani zavqi safosidir bu. Yuragimning yong'ani zavqi safosidir bu. Ah! Sürme koyup karışır, ruhlarına yaraşır. Sürme koyup karışır, ruhlarına yaraşır. Görsem gözüm kamaşar, iki şelasıdır bu. Görsem gözüm kamaşar, iki şelasıdır bu. Her körgende küledir, yerge bakıp duradır. Kolunu kolga beredir, nazı gedasıdır bu. Kolunu kolga beredir, nazı gedasıdır bu. Men bir kasip g'azalxon, qo'lga olib har mug'amam, Kasip yaratgan daston bulbul navosidir bu. Kasip yaratgan daston bulbul navosidir bu. Bulbul navosidir bu. Bulbul navosidir bu. Bulbul navosidir bu. Ey, yashang, yashang! Rahmat. Qanday ajoyib ovozlari bor ekan! Rahmat. Biz boshlovchilarga biron mazza, muxlislar, maqtanib qo'yaylik, chunki har tong ertalabdan mana shunaqa jonli ovoz bilan atmosferamiz studiyamizda juda zo'r bo'ladi. O'ylaymizki, jonli efirda siz ham mana shunday ajoyib kayfiyatni his qildingiz. Buning uchun sizga katta rahmat. Zo'r bo'ldi tarona, to'g'rimi? Keyin bu Her dam bana yüz cefa kılırsan, her dam bana yüz cefa kılırsan, ming dertke müptela kılırsan, ming dertke müptela kılırsan, aklımga kırıp gözünü cellat, kastımga kaşın ya kılırsan, kastımga kaşın ya kılırsan. O'qlarini otib, kipriklaringning o'qlarini otib, Candım bedenime yara qilursan, Candım bedenime yara qilursan. Hamzan qılıçın çekip başımga, Hamzan qılıçın çekip başımga, Başdan ayağıma yara qilursan, Başdan ayağıma yara qilursan. Menden yasrib bulgan husning, zulmingni bino qilursan, Vayron etiban binoyi sabrim, Vayron etiban binoyi sabrim, Zulmingni bino qilursan, Zulmingni bino qilursan. Ramaylaki qolmadi qarorim, Ramaylaki qolmadi qarorim, Chiqmoqqa yetishdi joni zorim, Chiqmoqqa yetishdi joni zorim, Chiqmoqqa yetishdi joni zorim. Rahmat, rahmat. Rahmat. Jonni ijtimoiy tarmoqda ham ko'p kuzatamiz. Hozir ayniqsa umuman har bir ijtimoiy tarmoqda Anvar Choriyev chiqib kelyapti ijtimoiy tarmoqda. Hozir yoshlarimiz juda ham nima deydi, tirishqoq va juda ham mana shu ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ko'rsatyapti hozir. Juda ham chiroyli tomosha qilib boramiz har doim. Muxlislaringiz bilan muloqotlar ham qilib turasiz demak, to'g'rimi? Ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarini fikrlarini bildirib turishadimi? Xuddi shunday. Juda ham yaxshi. Oilada nechtasizlar, Anvar? 5ta. 5ta. Siz nechinchisiz? Ikkinchisi. Juda ham yaxshi. San'atkorlar bormi o'zi aslida yoki o'zingiz qiziqdingizmi? O'zim qiziqqanman. Onam tomonda tog'alarimda qon aylanish nima qilgan. Oho, gendan o'tgan demak Gendan talant. bor, ha. Zo'r. Xo'sh, ular sizni qo'llab-quvvatlashyaptimi yoki keyin boshqa soha tanlay qol deyishyaptimi? Qanday bo'lyapti oilaviy gurunglar? Yo'q, qo'llab-quvvatlayapti. Keling, mana shu fursatdan foydalanib hozir sizni qo'llab-quvvatlab turgan mana shu buvalaringizga, qolaversa yaqinlaringizga, ota-onangizga aynan bir minnatdorchilik bildirish imkoniyati bor. Sizni Jonli tomosha efirdan qilib unumli turgan foydalaning. eng mana shu sizni qo'llab turgan do'stlarga tabrik jo'natish mumkin. Meni qo'llab-quvvatlab turgan barchalaringizga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Avvalo o'zimni onam ko'p motivatsiya beradi, menga nima qilib dalda bo'lib turadi. Endi san'at sohasida xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Qiyinchiliklar bo'ladi. Qiyinchiliklar bo'ladi. Ko'p to'xtab qolaman degan vaziyatlarimda ham onam turtki bergan menga. Boshqa sohaga ketaman, bo'ldi, kerak emas. Shunday vaziyatlar bo'lgan. Endi mayli, bu unday sohaga ketishga endi orqaga yo'l yo'q. Demak, hozir bitta chiroyli qo'shiqni, taronani eshitamiz, yana ham kayfiyatni ko'taramiz. Bugun tavallud egalariga jonli ijroda sovg'alar bo'lsa, nima deysiz? Albatta, albatta. Va mana shunday ijodkorlarni dunyoga keltirib u kishiga ilhom bag'ishlayotgan ota-onalarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, chunki haqiqatan ham tug'ma talantlarni qo'llab-quvvatlash bu jamiyatimiz uchun ham eng yaxshi san'atkorlarni yetishtirishda muhim ahamiyatga ega. Va hozir qaysi qo'shiqni eshitamiz? Endi yo'nalishimiz Xorazm yo'nalish bo'lgani uchun Xorazmcha lazgi. Juda ham zo'r. Lazgi, ha? Marhamat. Ayoz terim aman. Esirim binavayım bi kesem giriftarım. Giriftarım esirim aman. Ömrümde gezmerem gül gülzar seyrine. Faslı bahar istemerem bir gül olmaz. Gülzar seyrin eylerem hel gül olmaz ey. Aman ey aman. Yengretemen lezgini Gelle kılıp kolda sanaz. Lezgi küyü yengrese Türlenesen bir kıyas. Çehre açıp ay kebi Naz kılasan servinaz. Lezgi bilen devrege Feyz kiritiş senge hanaz. Söyle bana ey senem kimni sever yarsan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz gel beri. Vüshalı kenar istem, dade temel felekke. Bulgul vefalı yarım, köngül koyma bölekkene. Sormasa halım dilber, gamım sığmaz yürekke. 360 tamırga, 444 siyekkene. Söyle bana ey senem kimni sever yarsan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz gel beri. Yığlatır aşıkların el elebin hendesi. Çünkü istem şadır sevkatın bendesi. Hüsnü kemal evcinin aktar ta bendesi. Görsem ahyarızın kılgız şermendesi. Söyle bana ey senem kimni sever yarsan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz gel beri. Perdivala perdival, perdivalını gerdi bar. Yaxşı görgen yarımın yüreğini derdi var. Perdivala perdival, perdivalını gerdi bar. Benim sevgen yarımın yüreğini derdi var. Söyle bana ey senem kimni sever yarsan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz boy boy. Ala göz gel beri ey, kara göz.